iltimos qilardim, men oilaviy masalalarda gapirishlikka haqli inson emasman. Men hijolatman bu gaplarni gapirgan. Lekin muammo shu joyda imomim bo'lganligim uchun gapiryapman. Na tajribam bor, na o'zim namuna bo'laman, na yosh jihatdan bu mavzularda gapirishlikka men loyiq emasman. Meni tushuninglar iltimos. Lekin kelinglar shu masalada Xudodan qo'rqaylik. Umrimiz o'tib boryapti. Biz qanday bo'lsa, ahli ayolimiz ham shunday bo'lar ekan. Qizlarimizga, opalarimizga, singillarimizga nasihat qilaylik, tushuntiraylik. Ajrashish, oilani buzish yechim bo'la olmas ekan. Qaytanga muammolarni ko'paytirib yuborar ekan. Buni orqasidagi muammolar to'xtamaydi. Shuning uchun har doim duo qilganimizda oilalarimizni tinch, xotirjam qilishligini, ayollarimizni soliha bo'lishligini, opalarimiz, singillarimizni soliha bo'lishligini doimo duolarimizda so'rashimiz kerak. Alloh barchalarimizni tavfiqidan adashtirmasin.